Salam Premium Cola. Tanlangan Salam Premium Cola. Agarda men sizlarga mana bu smartfon paydo bo'lishi deyarli 100 yil oldin aniq tiniq qilib bashorat qilingan desam, hayron bo'lasizmi? Shunchaki umumiy tarzda emas, batafsil bashorat qilingan. O'lchami cho'ntakka sig'adigan, istalgan masofadan suhbatdoshni ko'rish va eshitish imkoniyatini beradi va simsiz aloqaga ega. Mana hozir bitta gapni aytaman, u ilmiy fantastikaga o'xshab qolishi mumkin, lekin aslida u haqiqiy gap, ya'ni haqiqiy sitata. Simsiz aloqa mukammal darajada qo'llanilganda butun yer shari ulkan miyaga aylanadi. Biz bir-birimiz bilan zudlik bilan muloqot qila olamiz. Buni amalga oshirish uchun zarur bo'lgan vositalarni odamlar o'z cho'ntaklarida olib yurishadi. Nikola Tesla, 1926-yil. Bu so'zlarning muallifi bugun nomi hamma yerda jaranglayotgan, ammo chinakam tarixi hamon sir bo'lib qolayotgan odamdir. Nikola Tesla. Ko'pchilik u haqida biladigan narsasi shunchaki u shu daho ekanligi, daho ixtirochi ekanligi, Edisonning raqibi ekanligi va Elon Muskning mashinalari uning nomini ko'tarib yurgani haqida bilishadi xolos. Va mana shularning hammasi faqat kitob muqovasi xolos. Va mana shu kitobning ichida oddiy olimning emas, balki sizning, mening va o'zi 21-asrimizning arxitektorini hayoti kiritilgan. Va u nafaqat smartfonlarni bashorat qilgan. Wi-Fi, dronlar, simsiz energiya uzatish, hatto bugun biz internet deb atayotgan global axborot tarmog'i. Bularning barchasi uning ulkan dunyoqarashining bir qismi edi. U qurmoqchi bo'lgan, ammo uning paydo bo'lishiga tayyor bo'lmagan dunyoning bir qismi edi. Va bugun men uning shunchaki tarjimai holini aytib o'tirmayman. Haligi internetda ham topib ma'lumotlarni. Biz sizlar bilan yanda dadilroq ish qilgani harakat qilamiz. Daho miyasiga nazar tashlaymiz. Bizning qanday fikrlashni, nima uchun g'oyalari zamondoshlariga aqldan ozganday tuyulganini va shaxsiy g'alati xususiyatlari aslida uning ajoyib kashfiyotlariga kalit bo'lganini tushunishga intilamiz. Bu kelajakda yashab turib, o'zini zamonda tiqilib qolgan odam haqida hikoya bo'ladi. Xullas, salom. Bu Texnoplov, man Sadulla Abdullayevman, Faris Boss. Agarda siz bizni videomizni YouTube'ni rekomendatsiyalardan topib olgan bo'lsangiz va meni birinchi marta ko'rib turgan bo'lsangiz, obuna bo'lib qo'yish esingizdan chiqmasin. Chunki agarda shu video yoqqan bo'lsa, boshqa videolarimiz ham sizga yoqishi mumkin. Shuning uchun bizni yo'qotib qo'ymaslik uchun albatta obuna bo'lib qo'ying va shu kabi videolar sizni lentangizda ko'proq chiqishi uchun videoga like bosib qo'ysangiz, algoritm o'zgarib oladi va ilmiy ommabop videolar ko'proq chiqadigan bo'ladi sizga. Agarda izoh ham qoldirsangiz, unda shunchaki minnatdor bo'lamiz, chunki sizlarning fikringlarni o'qib biz motivatsiya olamiz. Rahmat. Xo'sh, qanday qilib bir odam o'limidan 10 yillar o'tgach paydo bo'ladigan dunyoni shunchalik aniq tasvirlay oldi? Buni tushuna olishimiz uchun daxiylik haqidagi odatiy tasvirlarimizni biz unutishimiz kerak. Chunki Teslaning ongi butunlay boshqacha operatsion tizimda ishlagan. Tasavvur qiling, siz masalan g'oyani kallangizning ichida nafaqat o'ylab topasiz, balki eng murakkab qurilmani to'liq loyihalashtirasiz, yig'ish va hatto chizma yoki asbobga qo'l tekkizmasdan sinab ko'ra olasiz. Bularning barchasi o'z tasavvuringizda, kallangizning ichida. Tesla aynan mana shunday qobiliyatga ega edi. U o'z loyihalarini birinchi bo'lib
miyasini ichida qurar edi, ishga tushirar edi, kuzatar edi va hattoki birinchi namuna yaratilishidan oldin ham detallarning eskirishini aniqlardi va xatolarni ham topib qo'yardi. Bu shunchaki boy xayol bo'lmagan, bu balki uni ongidagi to'laqonli virtual voqelik edi. Lekin uni miyasining mana shunaqa noyob dasturi o'zini salbiy tomonlariga ham ega bo'lgan. Salbiy tomonlariga uni o'zini g'alati tutishlari kirgan va zamondoshlariga mana shu o'zini g'alati tutishlari qanaqadir aqlsizlikdek tuyulgan. Lekin boshqacha fikrlab ko'rsakchi, uni mana shu g'alati taraflari aslida kamchilik emas, balki uni kuchli taraflarini belgilari bo'lgandir. O'zi ko'p eshitgansizlar, daholar har xil g'alati odatlarga ega bo'ladi, lekin shu bilan birgalikda qandaydir sohada daho bo'ladi, bekorga ularni daho deyishmaydi va bunaqalar ko'p uchraydi. Xullas, Tesla bugungi kunda obsessiv-kompulsiv buzilish degan kasallikdan aziyat chekardi. U mikroblardan vahimaga tushardi, qo'llarini tinmay yuvardi doim va mehmonxonada yashayotgan paytida kuniga 18 tagacha sochiq talab qilardi. Va masalan, ovqatlanishdan oldin bir kosa sho'rvaning hajmini kub birliklarda aniqlamaguncha qancha sho'rva borligini u sho'rvani yemasdi. Binoga kirishdan oldin binoni atrofini 3 marta aylanardi va o'zi agarda u bu mehmonxonada to'xtasa, o'sha xonaning raqami 3 ga bo'linadigan bo'lishi kerak edi. Undan tashqari u yumaloq narsalarni, masalan, ayollarning marvarid taqinchoqlarini juda ham yomon ko'rardi, lekin qirrali, kristalli qanaqadir buyumlarni juda ham yaxshi ko'rgan. Yurgan paytlarda esa u doim qadamlarini sanab yurgan deb aytishadi. Oddiy odam uchun bu g'alati fobiyalar to'plamidir, xolos. Ammo Tesla uchun bu uning tartib, aniqlik va dunyoni boshqarishga bo'lgan intilishning ifodasi desak bo'ladi. Chunki mening o'ylashim bo'yicha uning miyasi hamma narsadan andozalar, simmetriya va tizimlikni qidirgan bo'lgan va shuning uchun hamma narsa hisob-kitobda yurgan. Uning mikroblardan qo'rqishi esa yanada toza, simsiz energiya bilan ishlaydigan dunyo yaratishga bo'lgan umumiy istagining bir qismi bo'lishi mumkin. Uning 3 ga bo'linadigan sonlarga bo'lgan ishtiyoqi esa borliqimizni fundamental muvozanatni topishga bo'lgan xohishini ifodalardi deb o'ylayman. Hatto uning afsonalarga o'ralgan tug'ilishi ham ramziy ma'noga ega. U yarim tunda kuchli momaqoldiroq paytida dunyoga kelgan. O'sha yerdagi doya buni yomon alomat deb, uni zulmat farzand deb atagan. Lekin onasi yo'q, u nur farzandi bo'ladi deb javob bergan. Tesla hayotining mana shunaqa elektr boshlanishi uni tabiatning kuchlari bilan bog'lab qo'ydi degan gap bor va shuning uchun Tesla elektrni qayerdandir o'rganmagan, uni his qilgan. Siz esa xuddi shunaqasiga quvvatni his qilishingiz mumkin. 2025-yilga Rock Strix Car 16 va 18 ni quvvatni o'zi his qilmaslikni ilojisi yo'q. Ichida Intel Core TM Ultra 9 275HX protsessori va Nvidia GeForce RTX TM 5090 gacha bo'lgan grafikalar o'rnatilgan bo'lib, ular DLSS Tor va nur kuzatish texnologiyalarining to'liq imkoniyatlarini namoyon etadi. Hatto generativ sun'iy intellekt va 3D renderlash vazifalari ham bir necha barobar tezroq bajariladi. Yangi sovutish tizimi 255 wattgacha CPU plus GPU quvvatni boshqaradi va oldingi avlodlarga qaraganda tinchroq ishlaydi. Xuddi maksimal tezlikdagi sport mashinasidek. Dizayni hayratlanarli. Butun korpusning yoritilishi parvoz qiluvchi notebook effektini yaratadi. Asboblarsiz yangilash imkoniyati ham mavjud. Pastki panel richak harakati bilan ochiladi. SSDlar Q-Latch orqali o'rnatiladi. 240 Hz chastotali Rock Nebula HDR va mini LED yoritgichli displey esa tasvirni haqiqatdan ham jonli qiladi. Seriya shiori to'liq tezlikda g'alaba sari. Agarda Tesla'ning qo'lida mana shunaqa mashina bo'lganda edi, hozir bilmayman qanaqa dunyoda yashagan bo'lardik. Mana shu men aytib bergan boshqalarnikiga o'xshamaydigan aqli bilan Tesla kelajakni qurishni boshladi va u uni g'ishtma-g'isht qurmagan. U uni o'z davrini o'nlab yillar ilgarilab ketgan g'oyalar asosida, konsepsiyalar asosida qurishni boshlagan. Va u mana shu kelajakni qurayotgan paytida ro'y bergan birinchi va eng katta jang Toklar urushi nomi bilan tarixga kirdi. Ammo bu urush nima uchun shunchalik muhim va bizni tariximiz va 21-asrimiz uchun nega muhim ekanligini biz tushuna olishimiz uchun men birinchi bo'lib sizlarga o'zgaruvchan va o'zgarmas tok nima ekanligini tushuntirib berishim kerak. O'zingizga batareya va lampochkani tasavvur qiling. Oddiy ikkita narsa.
Batareya lampochkaga ulangan, lampochka yonyapti, chunki batareyadan elektronlar lampochkaga qarab ketyapti va uni yondiryapti. Bir taraflama qimirlayapti elektronlar. Mana shu o'zgarmas tok. Xuddi bir tarafga oqayotgan daryodek ishlaydi. Endi tasavvur qiling, elektronlar shunchaki bir tarafga emas, u yoqqa bu yoqqa tebranyapti doim. Sekundiga 50 marta. Bu o'zgaruvchan tok. Xuddi oldinga orqaga tebranayotgan arg'imchoqdek. Birinchi qarashdan bularning farqi nimada deb so'rashingiz mumkin. O'zgaruvchan tok bilan ham, o'zgarmas tok bilan ham lampochka yonadi-ku. Farqi nimada? Gap shundaki, o'zgarmas tokni uzoq masofaga siz uzata olmaysiz. O'zgaruvchan tokni esa uzata olasiz. 1880-yillarda Thomas Edison allaqachon mashhurligi cho'qqisida edi. U tarixdagi birinchi tovush yozish qurilmasini, fonografni ixtiro qilgan odam. U paytlarda odamlar qandaydir uskunadan o'z ovozini eshitgani uchun katta hayratda bo'lishgan va o'zi umuman Thomas Edisonning ixtirolari ko'p va shuning uchun u juda ham mashhur bo'lgan. Shu bilan birgalikda u 1000 soat yonib tura oladigan cho'lg'anma lampochkani ham ixtiro qilgan va butun dunyoni yoritish maqsadida ishlashni boshlagan. Lekin mana shu yerda muammo bor edi. Thomas Edison o'zgarmas tokni ishlatgan va o'zgarmas tokning muammosi aytganimdek u uzoq masofalarga uzatilmas edi. Nega? Chunki agarda o'zgarmas tokni uzoq masofaga uzatsangiz, u kuchsizlanib ketadi va har bir lampochka yorqin yonib turishi uchun ungacha semiz kabellarni uzatishga to'g'ri kelar edi. Agarda unaqasini qo'ymasangiz, quvvati yo'qolib ketadi o'zgarmas tokda. Yoki har bir kvartalda generator qo'yishga to'g'ri kelgan. Xullas tasavvur qiling, Manhattanning ko'chalarida gurullab turadigan, tutun chiqaradigan generatorlar turardi va aholi albatta bu narsadan norozi bo'lishardi va shikoyat qilishardi. Va eng asosiysi, mana shunaqa generatorlarni faqatgina aholi zich joylashgan har xil katta shaharlar, megapolislarda qura olar edingiz. Agarda siz qishloqda yoki uzoqroq joyda yashaydigan bo'lsangiz, siz elektr energiyasiz yashagan bo'lardingiz, chunki bu qimmat va uzoq joylarga bu narsani qo'yib bermaydi hech kim. Hozirgi paytda mana bizda har xil gidroelektrostansiya, atom elektrostansiyalari bor-ku, ular bitta joyda joylashgan va butun shaharlarga o'z quvvatini tarqatib turadi, to'g'rimi? Tasavvur qiling, agarda mana shunaqa elektrostansiyani qishloqqa qo'yish kerak bo'lganda edi, amalga oshirib bo'lmasdi. Xullas, shu paytda Yevropada hech kimga tanish bo'lmagan serb muhandisi Nikola Tesla faoliyat yuritmoqda edi. U bir necha yildan buyon o'zgaruvchan tok g'oyasiga berilib ketgandi va bu g'oya nima uchun dahoyon ekanini yana bir marta tushuntirib beraman va qanday qilib ishlashini tushuntirib beraman. O'zgaruvchan tokni tushunib bo'lganingizdek osonlikcha o'zgartirish mumkin. Uning kuchlanishini oshirish va pasaytirish imkoni bor. Elektrni 100 kilometrga uzatmoqchimisiz? Kuchlanishni juda yuqori darajaga ko'taring, shunda tok ingichka simlar orqali deyarli yo'qotishlarsiz o'tadi. Shaharga yetib kelgach esa uni yana xavfsiz darajaga tushirib qo'yish mumkin. Bitta elektrostansiyasi butun bir hududni energiya bilan ta'minlay oladi xullas. Va shuning uchun o'zgaruvchan tok bitta joydan ko'plab uzoq shaharlargacha va qishloqlargacha elektr energiyani tarqatish uchun juda ham qulay. Biroq 1884-yilda Tesla Amerikaga kelganda mana shu o'zgaruvchan tok loyihasiga ko'pchilik ishonmaydi. Chunki qulayligiga qaramasdan u tushunarsiz va xavfli tuyulgan hammaga. Edison esa o'zini o'zgarmas toki bilan allaqachon brend, imperiya va boylik timsoliga aylangan edi. Shuning uchun ko'plar tinchgina uni o'zgarmas toki tizimini ishlatgan. Tesla Edisonni qo'lda ishlab turib, mana shu paytda mana shu o'zgaruvchan tok g'oyasi bilan uni oldiga keladi. Ammo Edison uni nafaqat tushunmaydi, balki faol qarshilik ham ko'rsatadi. Buning sabablari bor edi va ular juda ham ko'zga tashlanadi. Birinchidan aytganimdek, Edisonning butun imperiyasi o'zgarmas tokda asoslangan edi. O'zgaruvchan tokning ustunligini tan olish esa millionlab mablag'ni noto'g'ri texnologiyaga sarflaganini e'tirof etish degani edi. Ikkinchidan, Edison o'zining barcha dahosiga qaramay, jiddiy texnik ma'lumotga ega emas edi. U sinov va xatolar ustasi edi. O'zgaruvchan tok esa matematika va fizikani chuqur tushunishni talab qilardi. Hattoki keyinchalik Teslani o'zi ham quyidagi gaplarni aytgan. Agar Edisonga pichan g'arami ichidan igna topish kerak bo'lib qolsa, u har bir poxolni ignani topmaguncha sabr bilan titiklab chiqadi.
Men esa avval g'aramni o'rganib, igna qayerda bo'lishi ehtimoli yuqoriroq ekanligini aniqlagan bo'lardim, dedi Edison. Bugun bu oddiy texnik bahsga o'xshasa-da, aslida bu ikki dunyoqarashning to'qnashuvi bo'lib qolgan. Thomas Edison dunyosi bu pragmatik hozirgi zamon dunyosi. O'sha paytdagi zamon dunyosi. U tijoratlashtirish, ya'ni pul topish dahosi bo'lgan va yorug'likni odamlarga hozir bermoqchi bo'lgan. Bu qimmat, noqulay va shaharlardan tashqari boshqa joyda uni qo'yish imkoni bo'lmasligiga qaramay. Ya'ni ishlayaptimi? Ishlayapti. Hozir ishlatsa bo'ladimi? Ishlatsa bo'ladi. Puli kelyaptimi? Kelyapti. Bo'ldi, demak tegish kerak emas, mana shu yo'ldan ketaverish kerak deb hisoblagan. Tesla dunyosi esa kelajakni ko'rib turadigan va tasavvur qiladigan dunyo edi. U global, samarali va hamma uchun ochiq energiya tizimini tasavvur qilardi. Biroq avval Tesla tahqirlanishdan o'tishiga to'g'ri kelib qoldi. U Edisonda 1 yildan kamroq ishlagach, uning g'oyalari bu yerda hech kimga kerak emasligini anglab oldi va Edison hattoki unga o'zgarmas tok generatorlarini takomillashtirish uchun $50,000 taklif qildi. O'sha paytlarda bu tasavvur qilib bo'lmas pullar, taxminan $1,000,000 dek narsa. Tesla vazifani bajardi. Ammo vazifani bajarib bo'lgandan so'ng pulini olaman desa, Edisonga "San nima amerikalik hazilni tushunmaysanmi?" deb aytgan ekan. Lekin buni isboti yo'q va hech qanday hujjatlar ham yo'q bu haqida. Shunchaki rivoyat. Lekin bu shunchaki rivoyat bo'lsa ham, fakt o'z o'rnida qoladi. Tesla ishdan bo'shab, begona yurtda pulsiz, aloqalarsiz qoldi. Chunki uni g'oyalarini hech kim qabul qilmadi va pulni ham berishmadi. Bir muddat mobaynida unga pul kerak bo'lgani uchun u hattoki kabellarni yotqizish uchun kanallarni ham qaziydigan bo'lib ishladi va bu ironiya desak bo'ladi, o'sha Edisonning kompaniyasida ishladi. Faqatgina mana shunaqa lavozimda. Ammo daho uzoq vaqt soyada qolib keta olmaydi. Tez orada Tesla sarmoyadorlarni topib, o'z kompaniyasini tashkil etadi. Shunda haqiqiy jang boshlanadi. Vaqt o'tib, Teslaning kompaniyasi rivojlanishni boshladimi va odamlar o'zgaruvchan tokka qiziqishni boshladimi? Edison bitta narsani tushundi. Agarda o'zgaruvchan tok yutsa, uni saltanati qulaydi. Shuning uchun tasavvur qilinglar, Edison haqiqiy qora PR kompaniyasini boshlaydi. Uning asosiy dalili shunda bo'lganki, o'zgaruvchan tok xavfli va o'ldirib qo'yishi mumkin. Va o'z gaplarini isbotlash uchun u juda ham keskin choralarga qo'l urdi. Birinchidan, ommani oldida u hayvonlarni mana shu o'zgaruvchan tok bilan urar edi. Hayvonlar albatta bu narsada o'lib ketgan. Mushumi, kuchumi, hattoki filni ham, otni ham mana shu o'zgaruvchan tok bilan urib, qiynab, odamlarning ko'zida ularni o'limga yuborardi. Albatta u bu narsani o'z qo'li bilan bajarmagan. U Garald Brown ismli bitta odamni ishga olib, u orqali mana shu namoyishlarni amalga oshirgan. Va yuqorida aytganimdek, u hattoki hayvonot bog'larida bitta Topsy ismli filni tok bilan urib o'ldirgan va uni shu paytda birinchi kameralardan biriga videochaga olgan va ana shu videoni ham o'zi ixtiro qilgan. Bundan tashqari Edison odamlar ongida mana shu texnologiya o'lim bilan bog'lanishi uchun aynan o'zgaruvchan tokda ishlaydigan elektr stulni yaratishni qo'llab-quvvatladi. Lekin ana o'sha qatag'on uchun ishlatiladigan elektr stulni yasashda ham ancha qiynalishdi muhandislar, chunki ular mana shu stulni qanchalik kuchlantirish kerak, odam qanchada o'ladi, mana shu narsalarni bilishmagan va ilk marotaba mana shu stul odamlarga namoyish etilganda va bitta jinoyatchini o'ldirish kerak bo'lganda, u bechora birinchi martadan o'lmadi, keyin tokni kuchaytirishdi, baribir o'lmadi, yana kuchaytirishdi. Natijada u odam bechora qiynalib keyin o'lgan. Xullas, mana shunaqa qora PRdan keyin ba'zi bir odamlar o'zgaruvchan tokdan rostdan ham qo'rqishni boshlashdi. Ba'zi bir sarmoyadorlar pul bergisi kelmadi, lekin Tesla gap bilan emas, ish bilan isbotlamoqchi bo'ldi o'z g'oyasini. U 1893-yilda Chikagodagi butun jahon ko'rgazmasida butun dunyoni lol qoldiradigan tomoshani namoyish etdi. Tomoshabinlar oldida u qo'liga lampochkalarni olib, tanasidan 100 minglab volt kuchlanishli o'zgaruvchan tokni o'tkazdi. Lampochkalar yonib ketdi. Teslaning o'zi esa sog'-salomat qoldi. Buning siri tokning yuqori chastotasida edi. Ba'zi bir manipulyatsiyalardan so'ng tok ichki organlarni tegmasdan faqatgina terni tepasidan o'tib lampochkaga yetib borishi mumkin. Albatta Tesla keyin uni qayerlardir kuygani va qanday og'riqlarni u aslida his qilgani haqida aytib bergan, lekin bu baribir o'sha natijasini berdi, chunki ommani ko'zini oldida bu qandaydir
sehrli narsadek tuyulgan. Va nima deb o'ylaysizlar? Teslani bundan keyin chaqmoqni bo'ysundirgan inson deb atab qo'yishgan. Va shundan keyingina toklar urushini taqdirini hal qilgan bitta juda ham muhim voqea ro'y berdi. Mana bu Niagara sharsharasi. Tabiat mo'jizalaridan biri va ulkan energiya manbai. Hukumat dunyodagi birinchi yirik gidroelektr stansiyani qurish uchun tanlov e'lon qildi. Bu o'zgarmas yoki o'zgaruvchan tok texnologiyalaridan qaysi biri afzalligini isbotlash imkoniyati bo'lib chiqdi. Edison albatta o'zini o'zgarmas tok tizimini taklif qildi. Biroq bu tizim shaharlarga energiya uzatish uchun ko'plab podstansiyalar va qalin mis kabellar qurishni talab qilardi. Tesla esa nafis yechimni taklif etdi. Ingichka simlar orqali yuzlab kilometrlarga elektr energiyasini uzata oladigan yagona qudratli o'zgaruvchan tok stansiyasi. Va nima deb o'ylaysizlar? Tanlov aniq edi. Xuddi minglab kilometr masofalarni bosib o'tish uchun eng arzon chiptalarni aviasales.uz servisdan xarid qilish ekanligi aniq bo'lgani kabi. Siz toksiz, aviasales.uz esa sizni Nikola Teslangiz. Xullas, gidroelektr stansiyani qurish shartnomasini Tesla, aniqrog'i uning patentlarini sotib olgan Westinghouse kompaniyasi qo'lga kiritdi. 1896-yil 16-noyabrda Tesla tizimining birinchi o'zgaruvchan tok generatorlari Buffalo shahrini yoritdi. Bu g'alaba edi. Uzil-kesil va qaytarib bo'lmas g'alaba. Tesla yutdi. Bu yerda bitta narsani tushunib olishimiz kerak. Teslaning mana shu g'alabasi butun sivilizatsiyani rivojlanishini, yo'nalishini belgilab berdi. Mana derazadan qarang, yuqori kuchlanishli simlarni ko'ryapsizmi? Bular Tesla tizimining to'g'ridan to'g'ri avlodi. Uyingizdagi har bir rozetka, ko'chalardagi har bir shifoxona, har bir zavod narsalar chiqaradigan, ularning hammasi o'zgaruvchan tokda ishlaydi. Ularga mana shu simlar orqali o'zgaruvchan tok yetib boradi. Agarda Edison g'alaba qozonganda edi, aniq aytaman, dunyo umuman boshqacha ko'rinishga ega bo'lgan bo'lar edi. Elektr energiya qimmat bo'lgan bo'lardi va faqatgina yirik shaharlarda joylashgan bo'lar edi va xullas faqat boylar ishlatardi uni. Qishloq joylarini ommaviy elektrlashtirish imkoniyati ham bo'lmasdi va biz bilgan 20-asr sanoat inqilobi ham o'sha ko'rinishda yuz bermasdi. Ehtimol internet ham bo'lmasdi, chunki serverlar ishlab turish uchun juda ham katta miqdorda arzon elektr energiya kerak. Va demak, hozirgi paytda sun'iy intellekt ham bo'lmasdi. Biz va hozirgi paytda hayotimizni qulay qilib turadigan barcha gadjetlar kerak bo'lsa ularni 90-80% chiqmagan bo'lardi. Chunki bularning hammasi uchun ishlab chiqarish uchun, o'ylab topish uchun arzon elektr energiya kerak bo'lgan bo'lardi. YouTube bo'lmasdi. Shunaqa qilib Tesla shunchaki texnik g'alabaga qozonmadi. U butun sayyorani elektrlashtirish uchun poydevorni yaratdi. Shaharlarni yoritish shunchaki boshlang'ich nuqta edi. Uning haqiqiy orzusi ancha ulug'vor bo'lgan. Simsiz dunyo edi u. Mana bu Wardenclyffe minorasi. Mana bu esa Teslaning katushkasi. Mana shu Wardenclyffe minorasining kichkina varianti. Katushka nima qilar edi? Elektr energiyani shunaqa darajaga kuchlantirardiki, siz elektr tokni hayotda bunday chaqmoqlar ko'rinishida chiqib turishni ko'ra olar edingiz. Va natijada mana shu katushkalarning yonida joylashgan jismlar elektr energiyani o'ziga ola olar edi. Havo orqali. Va Tesla mana shu katushkani kattasini qurmoqchi bo'ldi va bu uning eng ulug'vor va eng fojiali loyihasi bo'lib chiqdi. Mana shu loyihaga kim pul bergan bilasizlarmi? JP Morgan. JP Morgan pul berganida mana shu butun Wardenclyffe minorasi aslida radio aloqani raqobatchisi bo'ladi deb o'ylagan. Ya'ni mana shu davrlarning o'zida Marconi degan odam kontinentlar aro radio signallarni, xabarlarni yuborishni boshlagan va xullas radio ishlab chiqarishni boshlagan. JP Morgan radioni kuchlirog'ini, ya'ni zo'rrog'ini iPhone 17 Pro Max ni ishlab chiqaramiz deb o'ylagan va pul bergan. Biroq Tesla mana shu pulni u radio yasash uchun emas, dunyodagi ilk global simsiz tizim yaratish uchun olayotganini bilgan edi. U nafaqat xabarlarni simsiz uzata olishiga, balki butun sayyorani bepul, tugamas energiya bilan ta'minlay olishiga, uni bevosita yer va atmosferadan olishiga ishonar edi. Ya'ni
Uni maqsadi bizni hammamizga elektr energiyani simlar orqali emas, shunchaki havodan tarqatish bo'lgan. Tasavvur qiling, mana simsiz, elektr uchun hisob-kitobsiz dunyo. Bunaqada energiya sayyoramizning har qanday nuqtasida mavjud bo'lgan bo'lardi. Utopiyami? Utopiya. Ammo Tesla bu loyihaning amalga oshishiga juda ham ishongan. Afsuski, uning sarmoyadorchisi bunday fikrda emasdi. JP Morgan Tesla bu dunyoga hisoblab bo'lmaydigan cheksiz energiya bermoqchi ekanligini tushunib qolgan, ya'ni uni hisoblab bo'lmaydimi, demak pulni ham undirib bo'lmaydi va shuning uchun pul bermay qo'ygan. Moliyalashtirish to'xtatildi, minora qurib bitqizilmadi, keyinchalik esa temir tersak sifatida portlatib yuborildi. Jahon Wi-Fi'ni yaratishga dastlabki bo'lgan urinish barbod bo'ldi. Tasavvur qiling, Tesla energiya va ma'lumotlarni simsiz uzatishni 100 yil oldin ham orzu qilgan. Uning mashhur mana shu Wardenclyffe minorasi butun insoniyat uchun global Wi-Fi sifatida ishlab chiqilgan edi loyiha bo'yicha. U ma'lumotlar bir zumda cheklovlarsiz uchib ketishni xohlardi. Bugun biz albatta hali Tesla minorasini qurmadik, ammo biz juda katta hajmdagi ma'lumotlarni cho'ntagimizda saqlashni va tashishni bilamiz. Masalan, Kingston XS1000 va XS2000 tashqi SSD yordamida. Uning o'lchami va og'irligi cho'ntak hajmida, ichidagi tezligi esa 2000 megabayt/sekund. Bu shuni anglatadiki, o'nlab gigabayt hajmli 4K film atigi bir necha soniyada yuklanadi. Smartfonga to'g'ridan-to'g'ri ulanib, xuddi Tesla energiyasini o'tkazayotgandek, darhol surat yoki videoni faqat ma'lumotlar ko'rinishida yuklab olish mumkin. Agar siz gamer bo'lsangiz, bunday SSD bilan PlayStation o'yinlarini ko'chirish yoki to'g'ridan-to'g'ri iPhone dan video yozib olish oson. Eng muhimi, build on commitment shioriga ega yangi Kingston dizayni. Bu ishonchlilik va'dasi. Har bir xotira qurilmasi Kingston brendining ramzi bo'lgan Rexning o'zi tomonidan tekshiruvdan o'tgandek tuyuladi. Shunday qilib, agarda Tesla o'zining ajoyib g'oyalar chizmalarini 21-asrda saqlab qolishni istaganda edi, u Kingstonni tanlagan bo'lardi. Chunki bu shunchaki ma'lumot saqlaydigan joy emas, balki ishonsa bo'ladigan tayanchdir. Xullas, to'g'risini aytsam, Tesla simlardan xalos qilmoqchi bo'lgan yagona narsasi faqatgina energiya emas edi. U mashinalarni ham ozod qilishni istardi. 1898-yil, Madison Square Garden, New York. Hayratga tushgan tomoshabinlar ko'z o'ngida Nikola Tesla fikr kuchi bilan kichik qayiqni suvda suzdirib, chiroqlarni yoqib o'chirib, turli buyruqlarni bajarishga majbur qilayotgandek edi. Nima bo'lganda ham tomoshabinlarga shunday tuyuldi. Aslida u qayiqni radio signallar yordamida boshqarardi. Bu insoniyat tarixidagi ilk dron edi. Birinchi uchuvchisiz apparat. Qo'shib ketish kerakki, mana shu qayiqni ichida hozirgi radioni tashkil qiladigan texnologiyalar ishlatilingan va mana shu qayiqni ichidagi texnologiyani asosida Marconi radioni kashf qilgan va bechora Tesla faqatgina o'lib ketganidan keyin 50 yil o'tib dunyo aslida Teslani kashfiyotlari mana shu radioni asosi bo'lgani ekanligini tan olgan. Mana shu radio boshqaruvi texnologiyasi asosida u daryolarni boshqaradigan pilotsiz haligi torpedalarni ko'tarib yuradigan harbiy katerlarni yaratishni taklif qilgan. Va bu bizni uning eng dahshatli va ziddiyatli g'oyasiga olib keladi. Tesla barcha urushlarni to'xtatishning yagona yo'li mutlaq qurolni yaratish deb hisoblardi. Bu qurol shunchalik vayronkor bo'lishi kerakki, urush haqida o'ylashning o'zi befoyda bo'lib qolsin deb hisoblardi. U jurnalistlarning oldida o'lim nurini yasadim deb aytgan. Ya'ni hattoki yuzlab kilometr masofadan turib, samolyotlar to'dasini bitta urushda yiqitib tushiradigan qurolni yasadim deb aytgan. Va mana shu qurolni u hattoki SSRga ham sotgani harakat qilgan, chizmalarni ko'rsatgan, lekin ularni hech kim olgisi kelmagan yoki ular mana shu narsaga ishonishmagan, chizmalarga ishonishmagan yoki qo'rqib ketishgan. Qiziq taraf shundaki, uning vafotidan so'ng ushbu loyiha bilan bog'liq barcha hujjatlar FBI, ya'ni FBR tomonidan musodara qilinib, sir tutilgan. Ushbu loyiha dahoning aldovimi yoki sayyoradagi kuchlar muvozanatini butunlay o'zgartirib yuborishi mumkin bo'lgan haqiqiy bir qurol loyihasimi? Buni afsuski biz bila olmaymiz. Xo'sh, simsiz dunyo, bepul energiya, robotlar, tinchlik keltiradigan qurollar,
Xo'sh, nima uchun kelajakni shunchalik aniq ko'ra olgan bu daho mehmonxona xonasida kambag'allikda va yolg'izlikda vafot etdi? Ko'pincha Tesla shunchaki yomon tadbirkor bo'lgan deyishadi. Bu to'g'ri. Ammo bu javobning bir qismi xolos. Uning fojiasining asl sababi ancha chuqurroq aslida. U bizga oddiy mahsulot sotgani yo'q. U dunyo mutlaqo tayyor bo'lmagan kelajakni taklif qilgan bizga. Uning investorlari esa tezda hisoblab, cho'ntakka solib qo'yish mumkin bo'lgan foyda ko'rishni istashgan. Butun insoniyat uchun bepul energiyani qanday qilib daromadga aylantirish mumkin, to'g'rimi? 1900-yilda yashaydigan boy odamlarga faqatgina 2025-yilda, 20-yilda paydo bo'ladigan narsalarga millionlab dollarlarni sarflash kerak ekanligini qanday qilib tushuntirasiz? Ular daromadni hozir ko'rmoqchi. Siz esa ularga 100 yil keyin bo'ladigan narsaga pul tikilyapsiz. U xuddiki 19-asr odamiga smartfon va Instagram qanday ishlashini tushuntirishga harakat qilgan odamdek bo'lib qolgan. Uning g'oyalari shunchalik inqilobiy ediki, avval sehr, keyinchalik esa firibgarlik bo'lib tuyuldi odamlarga. U o'z zamonasidan bir qadam emas, butun bir davr ilgarilab ketdi va bu davr unga yetib kela olmadi. Xullas, vaqt o'tdi. Tesla kambag'allashib ketdi, chunki puli qolmadi va u shunchaki odamlardan uzoqlashib ketgan, mehmonxonani doim almashtiradigan va g'alati, lekin kabutarlarga berilib ketgan cholga aylanib qoldi. Mehmonxonalarda doim shikoyat qilishardi, chunki doim xonani ichida qushlarni axlatib qolib ketardi, chunki u ko'chada kasal bo'lib qolgan kabutarlarni uyga olib kelib davolar edi. Oxirgi pulni esa mana shu kaptarlarni yemiga sarflagan. Uning asosiy sevgisi esa bitta mana shunaqa oq kaptar bo'lib qoldi. U mana shu kaptarni tushunishini va u bilan muloqot qila olishni ta'kidlardi odamlarga. Uning so'zlariga ko'ra, kaptar ko'zlarida u o'zining laboratoriyalarda yarata oladigan nurdan ham yorqinroq nurni ko'rardi va g'alati eshitiladi, lekin u mana shu kaptarni xuddi erkak ayolni sevgandek sevgan ekan. Va kaptar vafot etgandan so'ng Nikola Tesla hayot mazmunini yo'qotib qo'yibdi. Shu yerda savol paydo bo'ladi. Bu qariyaning jinniligimi yoki dahoning tabiat bilan hech kim tushuna olmaydigan qandaydir so'nggi eng nozik aloqasimi? Buni bilmaymiz. Ammo insoniyatga bilmas, tuganmas energiya bermoqchi bo'lgan inson umrining so'nggi damlarini bittagina qushchaga bor mehrini berib o'tkazganini bilamiz xolos. Achinarli holat. Nikola Tesla 1943-yil 7-yanvarda vafot etdi. Bir o'zi mehmonxonasida va qarzlarga botib ketgan holatda. Bir muddatda tarix uni unutgandek bo'ldi. Uning nomi fizika darsliklarida izoh sifatida qoldi. Eng dadil g'oyalari esa faqat fitnachilarni qiziqtiradigan mavzuga aylandi. Lekin keyin qiziq hodisa ro'y berdi. Dunyo Teslani quvib yetishni boshladi. Mana bu qurilma. U o'zi ajratib olgan o'zgaruvchan tokda quvvatlanadi. Ya'ni o'zgaruvchan tok bunga yetib boradi, keyin o'zgarmas tokda bu o'zini quvvatlaydi. Uni simsiz zaryadlash mumkin. Bu orqali ma'lumotlarni masofa orqali narigi kontinentlarga uzatish mumkin bir zumda va u global simsiz tarmoqqa, internetga ulana oladi. Havodan. Mana shularning hammasini Nikola Tesla bashorat qilgan va bu haqida orzu qilar edi. Biz Nikola Tesla loyihalagan dunyoda yashayapmiz. U bizning hozirgi 21-asrimizni arxitektori. Uning merosi undan o'g'irlangan patentlar yoki u ishlab topmagan pullar emas. Uning merosi zamonaviy sivilizatsiyamizning o'zidir. U o'z davrining barcha janglarida mag'lubiyatga uchradi, ammo kelajak uchun urushda u g'alaba qozondi. Siz bilan bizning kelajagimiz uchun g'alaba qozondi. Hattoki elektr energiyani havo orqali yuborish texnologiyasi ham 4 yil oldin anons qilingan edi. Mi Air Charge degan uskunani biz ko'rganmiz, namoyish etilgan havo orqali telefonlarni quvvatlaydigan apparat. Ya'ni Tesla 100 yil oldin o'ylab qo'ygan narsasini katta kompaniyalar endi namoyish qilyapti. Bu uskuna hali bozorga chiqmadi, lekin ular uni namoyish qilishdimi, demak texnologiya bor
va ishlaydigan prototipi ham bor. Tesla faqat gadjetlarni, texnologiyalarni emas, u kelajakni ixtiro qildi. Biz mana shu kelajakda yashar ekanmiz. Asosiy savol, Tesla agarda hozirda yashab turgan bo'lganda edi, nimalarni yana ixtiro qilgan bo'lar edi degan savol emas. Asosiy savol, hozirgi paytda biz qaysi daho va dunyoni o'zgartirishi mumkin bo'lgan g'oyalarni umuman e'tiborga olmayapmiz. Qaysi zamonaviy Tesla bizga yetib kelishga urinmoqda-yu, biz uni g'alati, xayolparast yoki aqldan ozgan deb hisoblaymiz. Bu haqida o'ylab ko'ring. Siz esa Texnoplov kanalida edingiz. Keyingi videolarda ko'rishguncha, xayr. Backstage ham yo'q axir.